9. ders. Maddeli funksiyalar. Emis egzeli 2000 günde kataklar bilan işleş üçün maxsus funksiyalar mavcud. Bularını görüp çıkış üçün master funksiyaga müracaat kılamız. Bir yerden ise kategoriyanı maddeli tekstoviga koyup funksiyalarını görüp çıkışımız mümkün. Batekst. Bir yerde manası nima vazifa bajarilishini berib qo'ygan. Sonni matnga almashtirish. Demak, batekstning vazifasi kiritilgan argumentlar oynasida kiritiladigan qiymatni matn ko'rinishiga o'tkazib berish. Misol tariqasida aytadigan bo'lsam, OK tugmasini bosib, son degan joyga mana kerakli son yozilganda demek iki sonumuzni matn ko'rinishiga o'tkazib berdi. Keyingisi demek bu ikinci funksiyamız TLSTR. Demek bu funksiyaning vazifasi yacheykada kiritilgan matnning billar sonini hisoblab berishdan iborat. Misol uchun bizga C3 katakchada kiritilgan yacheykamizdagi billar soni nechta ekanligini hisoblab berish kerak bo'lsa, demak argumentlar oynasida C3 tanlanadi va OK tugmasi bosiladi. Bu yerda ko'rib turganingizdek 0 hosil bo'ldi, sababi S3 da hech qanday ma'lumot kiritilmagan. Shu yerda endi o'zgartirib ko'ramiz. Jam billar soni mana 8 taga teng bo'ldi. Yoki bo'lmasa boshqa bironta so'zni kiritib ko'rsak, mana 5. S3 ketakchamizda 5 ta belgi kiritilganligini bildiradi. Keyingi funksiyamiz zaminit. Matnning belgilangan joyini yangi matnga almashtirish vazifasi. Znachen matn ko'rinishidagi sonni songa o'tkazish. Keyingisi kod simvoli. Kiritilgan simvolning kodini, ya'ni ASCII jadvalidagi kodini aniqlab berishdan iborat vazifasi. Levsim matnning chap tomonidan berilgan sondagi belgilarni ajratib olish. Misol tariqasida oladigan bo'lsak, chap tomondan okay. Text degan argument degan demak, matnni kiritadigan bo'lsak, maktab. Billar soni nechta kerak bo'lsa, chap tomondan boshlab. Bizga bizga 3 ta belgi kerak bo'ladigan bo'lsa, mana natija mak degan so'z hosil bo'ldi. Chunki chap tomondan boshlab 1 2 3 ta belgini ajratib olsa, mak so'zi hosil bo'ladi. Formula satrida e'tibor qiladigan masalalarimiz chap tomondan boshlab ajratib olish funksiyasi, matn sifatida maktab matni kiritildi. Ajratib olish kerak bo'lgan billar soniga esa 3 raqam kiritildi va chap tomondan boshlab 3 ta belgini ajratib oldi. Xuddi shunga o'xshash ProwSim funksiyasi bor. Endi bu ProwSim vazifasi kiritilgan matndagi o'ng tomondan boshlab belgilar soni ko'rsatilgan belgi bo'yicha ajratib olish. Maktab so'zi yana yozamiz. O'ng tomondan boshlab 3 ta belgi. 3 ta belgi. Mana formula. Enter tugmasini bosadigan bo'lsak, tab so'zi hosil bo'lishi kerak. Mana rostam tab so'zi hosil bo'ldi. Demak, ProwSim funksiyamizning vazifasi berilgan matnning o'ng tomonidan boshlab ko'rsatilgan miqdordagi belgilarni ajratib olishdan iborat ekan. İxtiyoriy qismdan matnimizning ixtiyoriy qismidan demak so'z ajratib olishimiz uchun esa bizga
PSTR funksiyası kerak bo'ladi. Demak, OK tugmasini bosamiz. Matn sifatida salom so'zi keladigan bo'lsa, boshlang'ich o'rni. Demak, berilgan so'zimizning nechinchi o'rnidan boshlab qirqib olishni boshlash kerak. Misol uchun 3-chi belgi. 3-chi belgidan endi kalit strazanakov, demak bu yerda billar soni. Billar soni 2 ta bo'lsin. Mana natijamiz lo so'zi ajratib olindi. Sababi salom so'zining 3-chi belgisi le va le harfidan boshlab 2 ta belgi ajratib olganligi uchun mana le o. Okay. Demak bu lo so'zi hosil bo'ladi. Ixtiyoriy 2 ta ko'rsatilgan joydan bellarni ajratib olish. Undan tashqari yana bir qancha funksiyalarimiz bor. Yana ko'proq ishlatadiganimiz nighty. Qidirilayotgan matnni ko'rsatilgan matnning ichidan izlab beradi. Buni keyinroq yana bir ko'rib o'tamiz. Powtor. Demak berilgan matnni n marta takrorlaydi. Yani misol tariqasida matn tekst degan joyga, demak qaysi matnni qayta-qayta yozish kerakligi. Misol tariqasida 9-maktab. 9-maktab so'zini 5 marta qaytib yozish kerak bo'lsa, mana natija 9-maktab to'liqligicha sig'madi, lekin OK tugmasini bosganimizda mana natijani yaqqol ko'rishimiz mumkin. 1 2 3 4 5. 5 marta hosil bo'ldi. Step it funksiyasi kerak bo'ladi. OK tugmasini bosamiz. Birinchi matn, ikkinchi matn. Bizga kerakli matnni tartib bilan belgilab chiqsak, mak ikkinchisida tab so'zini bossak, OK tugmasini bosganimizda maktab so'zini bitta yacheykaga birlashtirib berdi. Demak, bu funksiyamiz step it funksiyasi ekan. Undan tashqari yana Poyx funksiyasi ham nighty funksiyasi bilan bir xil ishlaydi. Ikkalasi ham qidirilayotgan matnni topib beradi. Farqi nighty funksiyasida qidirilayotgan matnning belgilari qaysi registrda, ya'ni bosh harfmi, kichik harfmi, qanday yozilgan bo'lsa, aynan o'shani qidirsa, Poyx funksiyasida katta kichik qidirilayotgan harflarni, demak, ahamiyatga ega emas, hammasini qidirib